Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate murojaatni kuzatib borayotganlar. Hozir bizda bitta yangi obyekt Nazarbayda harakatda joylashgan 6 sotixli hovli. Bu bani ko'rayotganingiz bino oldi tarafiga tushgan. Binoning oldi tarafi hozir ichkarisini bitta ko'rsatib o'taman. Hozir endi azgincha qurilish ishlari bu yerda ketyapti. Bu hovlimizi 80% bitgan, hozir bitta to'lig'ini ham tushuntirib o'taman. 80% bitgan 6 sotixli hovli. Bino oldi tarafida turibdi, orqa tarafi mana shunaqa как зелёная зонага mo'ljallangan. Keyin asosiy bino mana oldida turgan. Bu asosiy binoimizni tagida podvali bor, birinchi, ikkinchi qavat, o'rtada yo'li, keyin o'tgan ham birinchi qavat, uni ham tagi podval. Keyin mana shunaqasiga bu yerda bir qavatli uy tushgan. Hozir mana shu bir qavatli uyimizni ko'rsatib o'taman. Xo'p, kirishi bu yerda oshxona joylashgan, keyin sanuzel razdelni va bu yerda yana bitta xonaga kirish. Hozir mana shu xonaga kirib tushuntirib beraman. Kirishimiz bilan bitta hol masjidda joylashgan, pasidemni o'tiradigan joy. Keyin bu yerda endi shkafi yasat, pol uchining shkafi yasattirilish kerak bo'lgan, lekin shunda ochiq qolib ketdi. Bu yerda eshigi bor. Buni gaplashilsa yasab ham berishadi o'zligisi. Bu yerda keyin bitta spalla desa ham bo'ladi buni. Hozir bitta xona. Bu xona bo'lsa, bitta o'tiradigan xona, o'tirib ovqatlanib o'tiradigan xona. Keyin bu yerda oshxona joylashgan. Ya'ni oshxonada shunda ovqat qilinsa, yonidagi xonada ovqatlanib o'tiradigan joy. Keyin bu yerda oshxonaga alohida kirish va uy ichidan kirish. Keyingi uylarni hozir ko'rsatib o'taman. Birinchi mana shu tashqaridagi sanuzellarni ko'rsatib, tashqaridan bu yerda vannasi qilingan. Keyin bu yerda sanuzel tashqari tarafdan qilingan. Hozir endi mana shu asosiy binoni ko'rsatib o'taman, planirovkasini faqat ko'rsatib o'taman, chunki birinchi qavatida ozgina ishi bo'lgan, tepa hali korobka holatida turibdi, lekin ko'rayotganingizdek shunaqa qotdi. Dabrotni uy. Narxi ham byudjetni. Telefon qilsanglar egalari nomerini yozib qo'yamiz. Telefon qilib, ya'ni to'liq ma'lumot to'g'risini. Kirishimiz bilan bitta hol qotdi. Bu 12-chi qavatga chiqib ketish. Bitta qotdi hol. Keyin bu yerda bo'lsa bitta zal. Endi hozir ikkinchi qavatda bitta planirovkasini ko'rsatib o'taman. İkinci qavatga chiqishimiz bilan bitta katta hol, endi oynalarini vaqtinchalik yopib qo'yishgan uchun sal yorug'lik yetmadi. Bu yana bitta zal. İkinci qavatda ham, lekin prijelani уже olgan odam yotoqxona, spalni o'zining garderobi bilan, garderob sanuzeli bilan qorsa bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yerda mana yana bitta spalni joylashgan. Oynalar yopiq, shu sababli yaxshi ko'rinmayapti. Bu keyin ikkinchi spalnamiz. Va bu yerda yana bitta bolalar uchun xona. Nazarbayda joylashgan 6 sotix, ko'rganingizdek oldi tarafida 2 qavatli bino, etak tarafida bo'lsa bir qavatli binosi bor. Bu obyektni biz reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan telefon qilib, ya'ni to'liq ma'lumot to'g'risini. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.